Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farg'ot do'stim kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga Marg'ilonga keldik. Marg'ilonni qayerida aka? Tirizi bozorining orqasida. Tirizi bozorining orqasida. Mahallamiz nomi? Sarmazor. Sarmazor mahallasiga keldik. Do'stlar, ko'rib turganlaringizni qato bilmayman. 200 ta qo'ygan ekan, mo'jallab qo'yxonalarni quritdilar ekan. Ko'rib turganlaringizdek, qo'yxonalarimizni juda ko'pchilik kontener materiallaridan yasayotdi. Bu akamız Farhodjon dediler, kontener xohlaganlarga kontener material, profilga xohlaganlarga profildan. Biz kontajni apparatlarda qo'yxonalarimizni yasab yetkazib beryapmiz. O'zbekiston bo'yicha dedilar. Mendan juda ko'pchilik so'raganda, Farhodjon 100 ta qo'yga mo'jallab qo'yxona qizdirmoqchiman, bir ustalar bo'lsa nomerini bering deganlar. Mana videoda ko'ringlar, tagiga nomerlarni qoldiramanda. Akamizga bog'lanasizlar, sizlarning uylaringizga borib yasab berishadi, o'zbek shetdan turib ham qo'yxonalar chiqarib yuborishadi. Bemalol akamizdan olish imkoniyatlariga ega bo'lasizlar. Bo'lmasam sizlar ko'p kutmagan holatda biz videolarimiz boshlaymiz. Videolarni ko'radigan bo'lsalaring, qo'yxonamiz nechiga necha, pollari qanaqa bo'lyapti, yasalishi qanaqa, hamma ma'lumotlarni sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik. Bo'lmasam video syomkalarimiz boshlaymiz. Shavkatjon akamizdan sekin hamma ma'lumotlarni olamiz. Nimaga profildan yasaganlar? Nima uchun aynan kontajni apparatda yasalgan? Qo'yxonalarimizning qanday xususiyatlari bor? Shavkatjon akamizdan o'zlaridan ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum Shavkatjon aka. Rahmat, charchamang. Aka, qo'rqmang, qattiq-qattiq gapiraveramiz. Mikrofonimiz yo'q, to'g'risi. Shavkatjon aka, bu qo'yxonalarni ko'ryapmiz. Hozir sizda bu kontener material ham bor ekan, hamda profildan yasalgani ham bor ekan. Birinchi profildan chiqaraylik, chunki anchadan beri, masalan, anchadan beri emas, men profildan yasalgan qo'yxonalar chiqarmaganmiz. Shu qo'yxonamiz haqida bir ma'lumot bersiz, o'zingiz. Aka, bu qo'yxonamiz 3 metrga 1,5 metr, 4 dona qo'yga mo'jallangan, 75 dan bo'lingan. Demek uzunligi 3 metr, eni 1,5 metr, har bir qo'yda orasi 70 dan bo'lingan. 4 ta qo'yga mo'jallangan. Poltaxtadan qilingan. 4 ga 12 poltaxtalar qilingan aka. 12 sm qalinligi. Taxtamiz qalinligi ma'lumcha 4 sm. Poltaxtaning qalinligi 4. Odamlar poltaxta polini to'r qilmayapti aka. Siz qo'yxonani to'r qo'yardingizmi? Ama qoyir. Endi bu qo'yxonalarimiz bir xususiyatlarini aytib bersiz. Xususiyatlari aka, qo'yxonamiz bunda qo'ylarimiz chiroyli turadi aka, iflos bo'lmaydi. Pokiza turadi. Pokiza turadi. Boqishlagan oson. Keyin mana orani ko'pchilik kichkina qilib qo'yapti. 25 sm. Biznikilar 30 sm. Qo'y keyinchalik misolda o'sib katta bo'lgandan keyin bo'yni teyib nimalari to'kilib ketyapti. Juni to'kilib ketyapti, shilinib ketyapti, deyapti. O'shaning uchun shuna qilingan. Kirib chiqishlari ham behijolat. Chunki magnetiga bellamchi qo'yilmaganining sababi profillilar baquvvat bo'lgani sababli qo'yilmagan. Qolganlari tuyqaliklari sababli qo'yilgan. Ular 1 metr bo'yi. Poldan tevaga 1 metr. Poldan tevaga 1 metr, yerdan polgacha 45 sm. Buni 50 qivorizda qo'y qo'qiyapti. Chiqqani, tushgani, misoldan yemiyotganda qo'y qo'qiyapti. O'shanchi pastroq qildi. Bu bellamchilarni ham ko'pchilik mayaqqa berib yuboryapti. Tayin tozalayotgan akalarimiz qiynalyapti. Ha, demak, tayin tozalagani ham qulay qilib qo'yganmiz. Qulay qilingan. Mo'lar kalta qo'yilgan. Imini tayini tozalagani oson bo'lsin. Ya'ni boqayotgan akalarimiz 2 oy, 3 oyda bir marta tozalasa ham tayin tozalagan qiyin bo'lib qoladi. Manetdan mayka berilgandan keyin ketmon kirmayapti. Shavkatjon aka, endi bu qo'yxonamizni bir pollariga chiqib bir sakray bersangiz, och sinib ketadimi degan xayol bo'lishi mumkin. Pollari 4 ga 12. 4 ga 4 qilib bering deyishdi. Unaqa zakaz atkaz qilyapmiz, to'rga to'r unamadi. Qo'y ertaga sinib qolsa, oyog'i tushib qolishi mumkin, yo oyog'i sinib qolishi mumkin. O'shanaqa narsalar bo'lmasligini oldini olish sababli to'rga 12 poltaxta qo'yapmiz, garantiyasi bor qo'yxonamizni. Ha, demak, to'rga 4 sm'lik pol qilib bering desa unamadi. Oyog'i og'rib qolishini hisobini olib. Qolishi mumkin, misoldan tushib qolishi mumkin. Bunga biz garantiya beramiz. Garantiya beradigan qo'yxonamiz aka, behijolat. 4 ga 12 taxtadan bo'lgan. Necha yilga garantiya beramiz aka qo'yxon? 10 yilga garantiya beramiz. 10 yilga garantiya beriladi. Svarka ishlatilmagan, hamma yo'g'i kontajnida bo'lgan aka. Kontajni apparatda bo'lgan. Qoil. Endi kontajni degani ma'lum narsa-da endi. Shilak bo'lmaydi. Quyilgan joyi shunday ko'rinib turadi. Yopish holatda, to'g'rimi?
çıksa yitilip çıkardı temir birbirinden. Sivargada sınıp çıkardı. Narxini ayting endi, bu tayyor mu sotuvga? Sotuvga tayyor endi, bitta akamiz buni zakasiga keldi, tomi bilan deyilga. Aha. Tomsiz holatda aka 3.5 million so'm. Akaga tomini maydan teshib turib, qatirib, zborkali qilib tom qilib beriladi, 4 million so'm bo'ladi. Ha, demak tomi ham qilib beriladi, chachilib yig'iladigan tomi bo'ladi. Qo'yxonamizchi chachiladigan bo'ladimi? Yo'q, chachiladigan ham zakasiga qarab yasab beraveramiz. Aka bizga mashinada joyimiz ayvonda tayiga bemalol eshigimiz ham katta kiraveradi deyishdi. Unga mana shunaqasidan yasab berdik. Ha, demek dostlar zakas beriyor bolsalar ney? Tamamını özüne yam, adını acırdı. Yani kabir olarkenler, kuhanamızam acırab taklan ediyor. Yani kabir olarkenler ha? Zakas yeterli. Yasa verilir. Ne iş buldu diye bunu? 3.5 milyon som bu diye. 3.5 milyon som. Kaç teket yaptı bu? Toshkentga. Dastavkasi chi? Dastavkasi kelishilgan holatda. Kelishdilar, yana dastavkasini kelishgan holatda qilindi. Endi masalan, vodiydan bizni hattoki Qoraqalpog'istondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan ko'rib borishadi. Masalan, O'zbekiston bo'ylab qanday qilib yasab beramiz? Uyimizga kelib yasab bering deydiganlar bo'ladi. Uyga ham kelib yasab beraveramiz. Qanday misoldan odamizdan uyiga kirmaydigan bo'lsa, qo'yxona chachilaydigan, taklanaydigan, nimalarga kilindiladi, talabiga qarab yasab berilaveradi, xohlagan holatlarida. Uyda materialimiz bo'lsa, uyimizga ham bo'lar, unaqa ham yasab berilaveradi. Ha, demak, farqi yo'q. Masalan, telefon qilib uka, biz uyimizga kelib yasash kerak edi, shunaqa deydigan bo'lsa, uylariga ham borib ham yasab berilaveradi. Fasonlar bora sizda, masalan, ko'rsatdim. Xohlagan usullarda misol yasab berilaveradi. Endi hammada har xil tushuncha bo'lishi mumkin-da, sekin yurib qolganlardan ko'rsataveraylik-da. Qarang. Qo'yxonani masalan kvadratga qarab narx chiqaramizmi? Ba'zilarda masalan 4 talik dedingiz mana uni. Endi menga 3 talik kerak deyishlari mumkin yoki 2 talik. Yo, donasiga masalan obshiy qilgansiz. Qanday qilib narx chiqarib olsa bo'ladi? Ularda narxi aka obshiylarimiz metr 1 million so'mdan. Metri. Metr 1 million so'mdan. Nimalarni ham tushib beramiz. Buni 1 million so'mdan tushib beramiz. Chipcha kelishtirib beramiz. Bular aka profillilar aka to'rxonali bo'layotgan bo'lsa 1.5 milliondan ichi o'tib qoladi, 1.5 milliondan bo'ladi. 1.5 milliondan ichi o'tib qoladi. Profildan tomi yopilgan holatlar 1.5 milliondan bo'ladi. Metr o'tib qoladi. Evet, tanjoniz sağ olsun. Endi Shavkatjon aka, siz hozir narx aytyapsiz xolos. Bu narsa suvda, hamma narsada qo'ygani bilan. Farhod Ustivi kanalidan telefon qildim deyshedigan bo'lsa, aka, to'g'risi, telefoningiz xudo xolasa tinmaydi, inshaalloh zakaz ko'payadi, ko'p bo'lib ketadi. O'zi shunda ham Shavkatjon akamiz zakaz yasayapti ekanlari, yana bir qator aytyapman. Mani 1.5 milliondan qimmat aytdingiz aka, to'g'risi. Mani sini 1 milliondan qilib berasiz aka. Kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib berasiz, 1 milliondan qilib berasiz. Ma'nuringizni 1 million dedingiz, 800 mingga tushirasiz aka. Bo'laveradi aka. Pollari bilan qilib chiroyli qilib berasiz. Endi bu obshiyga mo'ljallangan ekan-a? Buni ham tushuntiring. 10 ta qo'y, 8 ta 10 ta qo'y bemalol sug'uradi. Kichkina qo'ylar bo'lsa 10 ta bemalol sug'uradi. Katta qo'ylar bo'lsa, masalan, 4 million, 3 million qo'ylar bo'lsa 8 ta, 7 ta sug'uradi. Bunimiz 3 ga 1.5. 3 ga 1.5. 1.5. Chekkalari maydalar zavodskiy ugondidan qilyapmiz. Imkon qadar. Ugondimi mana? Zavodskiy ugondi. Qo'yilami ugondi. Chiqyapmiz, konteynerdan tekis chiqmayapti. Bu qo'yxonamizni narxi 3 million so'm qilib beramiz. 3 million so'm. 3 million so'm qilib berilgan. Mana shu turish pollari bilan qatirib berishlar. Qatirib beriladi aka. Hozir nechta qo'yga dedingiz mo'ljallangan buni? 8 ta 10 ta qo'yga mo'ljallangan. Yo'q, 10 ta qo'y qisilib qoladi. Chunki kichkina qo'zilardan olib kelishyapti. Ha, kichkina qo'zi 10 ta 10 ta sig'adi, 10 ta qo'zi. Ha, 10 ta qo'zi sig'adi, lekin katta qo'zi qo'chqor bo'ladigan bo'lsa, 6 tasi yayrayveradi. 6 tasi yayrayveradi. Endi mana ko'rayotganlaringizdek, mana profillari ham bu tashqariga qarab qo'yilganini sababi qo'y ishqalanadi. Biz misoldan qo'limiz bir marta ishqalanadi. U qo'y qichishgandan keyin 2-3 marta qichishgandan keyin kesib beryapti. O'shaning uchun buni tashqariga qo'yganmiz. Mana beldamchimizni tepaga qo'yganimiz sababi qo'y oyog'ini qo'ymasin deb. Yerdan 60 sm nima tepaga qo'yilgan. Qo'y tepaga chiqib qolmasin deb hisoblanadi. Oyog'ini chiqarib olmasin sababi shu. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi aka, mashina qalin zakaz qilinsa, chachiladigan qilib zakaz ham qilib beramiz. Yasab beriladi aka, yig'ishtirilgan. 3 million so'm dedingizmi? 3 million. 3 million so'm. Keling, boshdan bir qator qo'yxonalarimiz narxidan tanishtirib kelamiz. Opa, boshladingmi? Boshladik. Bu ikkita qo'yga mo'ljallangan, ha? Mo'ljallangan 1.5 ga 1.5. Yana 1.5, uzuni ham 1.5, 75 dan o'rtasidan bo'lingan. Ikkita qo'yga alohidadan oxir, bitta suv paqir, ikkosi bittadan ichaveradi.
Neç pul bu narkı? Bunun hake narkı 1.600.000 son. 1.600.000 son. Keleştire verersiniz. Keleştire veremez hake. Tancanın hesabı olsun. Bunun sen kuttu bir kıl hake o. İkisi bu zekeske ketadı bu hake. İki o zekeske ketadı bu. Ancange. Hanabat ya. Ancan, Hanabat ya. Ancange, Ancange. Ancan da uzun ya. Çünkü Hanabat'ın abunatçılarımız köptü. Hanabat diyelim sebebi ki cüde köpçülük koyuya kızık ediyor. Hanabat'ın abunatçılarımız var. Şimdi bunu seçiyor. Bir an iki tane. Bir an iki tane. Zekes verişi yaptı. Bizi gemi ne kadar zekesle düşüyordu. Ake etteki maşını eketi yaptı. Sırazı bizi koyu yapıp ögemiz. Koyu taş karıdı. Koyu konak yeri. Sırazı uşantın Ali ciddiyeden nümakı koyuyoruz. Zafasını koyuyoruz ki iyi ülgümeyi koymayalım. Haa. Köpçülüğü bas biz. 10-15 adam işlemiyoruz. 2 kişi, 3 kişi işlemiyoruz. Sekin sekin kılalımız. Şöyle işi çıkaralımız. Yani yasa vergen adamlarımız memnun. Hammasini üstü gibi nakil numaralarımız yazıp vergemiz. Şikayet bo'ladi, zakas bo'ladi. Maşinlarga telefon kılış uğradı. Endi aytmoqchim, zo'r qilsiz mana shu reklamani qilib, vaqti keltirib qo'ysiz. Qo'yxona yo'q bo'lib ketgungacha o'chmaydi bu nomer. Istagan paytda 24 soat telefonimiz ishlaydi, o'chmaydi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bu ham 2 talik, bu ham 2 talik, bu ham 2 talik. Bularning narxi demak 1.600.000 so'm vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Qolgan yoqlar kelishilaveradi. Anjon, Qo'qon kelishilaveradi. Bo'ldi. Xo'p, endi buni tanishtirdik. Buni tanishtirdik, profilli. Profildan bo'lgan. Buni ham tanishtirdik. Endi menga o'tamiz. Aka, endi mashinaga bu qo'yxonamiz borki, bitta narsani aytib ketdi. Endi iloji bo'lsa, yo bu tomonigami yoki bu tomonigami yana bitta suv idish qilib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Chunki qo'y yo, zakasga qaram aka, bu odam aytdiki, bu tomonida devor bormi, nimadir bor ekan. Bitta eshik qilib beringlar. Biz o'zi aslida ikkita eshik qilinadi. Qo'yxonalarga ikkita eshik qilinadi. Ikkita suv keyinchalik o'rtasiga to'siq qo'ysa ham bo'laveradigan variantlari ham bor. Voy. Bu zakasgalik uchun shunaqa. Tanjoning sog' bo'lsin, bo'l. Bunisi unga qaraganda sal kichkinaroq. Bu 2.30. 2.30. Demak, hisoblaganda hozir 6 ta qo'yga mo'ljallangan ekan bu ham. 6 ta qo'y rosa sig'adi. Nariginda 6 ta qo'y yayrab yuradi. Buni narxi necha pul? 2 million so'm aka. Buni narxi 2 million so'm, o'rtasi to'siladigan qilib berasiz. Ha, zakasga qarab qilib beriladi. Bo'ldi, tanjoningiz sog' bo'lsin. Xo'p, bunga o'tamiz. Men bu ham mana bu tomonda ham paqir. Bu tomonda ham aka. Mana bu tomonda ham paqir, men aytayotgandek mana ikkita paqirli. Ikkita tomonli mana hali suv misoldan chanqab qolib, uydagi suv bergan ulgumay qolsa, ikkita paqirda sirazib beradi. Keling endi men aka ichiga kirmasam bo'lmaydi. Chunki hamma qo'yxona yasaydiganlar ichiga kiramanda, tanishtiramanda mana. 1 santimetrdan ochiq ekan. 1 santimetrdan ochiq. 1 santimetr. Keyin yana jichcha ochiladi. O'shaning hisobiga oldin 10 tadan poltaxta tushardi, hozir 11 ta qilib qo'ydik. Nimaga 10 ta qilib qo'ygan bo'lsa, jichcha orasini ochib qo'ysa, qurigandan keyin yana ham kattalashib ketadi. Ha. O'shaning hisobiga 11 tadan qilib qo'ydik, orasincha kichkinadan ochib qo'ydik. Demak, mana boshladik doimgidek uslubimiz. Demak, sinmaydi. Uzoq turadi. Endi aka mashinani tevasiga bitta lak qilib qo'ysa qanday bo'lar ekan? Lak qilib qo'ysak, CD suv bu tesa chirimayroq turadi-ku. Aka, bu teraymiz qurigandan keyin umuman ishlamaydi. Biz o'zimiz 2 yildan beri uyda 2 yildan beri o'zimizdan boqamiz aka, xudo xolasa o'zimizda bo'lgan qo'yxonadagi kamchiliklarni bularga iloji boricha ya to'g'irlab beryapti. Men aytmoqligimda aytganimdek, bu balandroq qilindi. U kichkina qilib qo'yilgandan keyin biz o'zimiz qo'zilarni olib kelib boqqanmiz. Nima bo'lgandan keyin katta bo'lgandan keyin bo'ynilari menga tegib qolyapti. O'shaning hisobiga bu oralarni katta qilyapti. Xo'yr. Qator profildan bo'lgan aka, chekkalari zavodskiy uygun, zavodskiy profil, kantajnikda quyilgan hamma yo'qlari bexijolat ko'rishlari mumkin. Endi aka, xafa bo'lmaysiz, endi qilgan mehnatingizni necha nima qilamiz? Juda ko'pchilik profil kichkina ekan, bukilib ketish mumkin deyshadi, bir tepib ko'rsatib ko'ramiz aka. Mana ko'rsatamizda mana. Tepib mana qo'l kelib uskanda mana. Hech narsa bo'lgan yo'q mana. Turibdi, chunki profil ham ketmasligini sababi buni to'ri tomoni ham bekiq. To'ri tomoni bekiq, profildan baquvvat bo'ladi aka, to'ri tomoni bekiqligi. Yuqqa bo'lsa ham baquvvat bo'ladi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana profildan tepib ham ko'rsatdik, pollarida mana pollarini sakrab ham ko'rsatdik, pishiqligi qo'yni boqqani arziydigan qo'yxonamiz. Nech pul dedik bu narxini? Buni aka 3.5 metrli. 3.5 metr, 1.5 metr. 1.5ga 3.5 metr aka, 3.5 million so'm. 3.5 million so'm. Profildan bo'lgan. Kelishtirib berasiz lekin. Ajabcha kelishtirib beraman. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Shuamizda
Mana sekin. Ishlarda ham bekitishlari. Mana manetlar oddiy yana mashitlariga ham e'tiborsizlik bo'layotgandi. Misoldan boshqa yerlardan esa qo'llar kesilyap. Biz oddiygina mana shuna qilib qo'yganmiz. 6 litsin hammani uyida bor. Bekilib ali yo'qolib qoldi, nima bo'lmaydi? Problema bo'lmaydi mana aka. Zo'r. Zo'r, qoy. Topganingiz halol bo'lsa, shunchalik masalan odamlarni o'ylab pishiq qilib yashayotgan bo'lsangiz, inshaalloh barakasini bersin. Akalarimiz zakaz tushyapti, ikkita ikkitalik qilib bering deb, o'shuncha ikkita qo'y tushayotgan qilib, to'yxonalarimizga ham yasab qo'ydik. Mo'ljallang ikkitalikka bu. Ikkitalikka mo'ljallang. Nechiga necha? 1.20 ga 1.5. 1.20 ga 1.5. Mashina Zohidjon aka degan akamiz bor, qo'y boqiyodan. Eng nomer ading. 1.20 ga 1.70 qilgandilar. O'shini keng qo'yxonalarini 1.30 ga 1.70 qilganlarki, 1.20 da katta bo'lganda o'sha 100 kilodan tushganda qiynalib qolarlar. O'shini inovatga olib qo'ysangiz, keyingi videomizda xudo xolisa zo'r bo'ladi. Hozir bizdan qo'y olayotganlar katta qo'y olmayapti. Kichkina qo'y olayapti. Joy katta bo'lsa, tushyapti. Joy kichkina bo'lsa, yaxshi rivojlanyapti. Ha, ha. Sizlar misoldan sizga aytmoqchi, 120 kilolik, 200 kilolik qilib boqishmaydi. 50 kilo normativ 50 kilo. 50 kilolik bo'lganda olti qo'y bor. 50 kilolik qo'y 2 donasi bemalol sig'adi. 1.70 qilmasligimiz sababi 1.70 olsa orqadan razvigom olib kelib uchsadi oldiga. Ha. O'shaning hisobiga misolda yem berayotgan yosh bolalar bo'ladi. Hali qo'lda buni o'rgatib qo'ygan bo'lsa uchmasligi uchun. Joy kichkina qilingan. Tanjoningiz sog' bo'lsin iloyim. Qani shunchalik o'ylab jon kuydirib gapiryaptilar. Masalan, kichkina qo'y boqqanni mo'ljallaganlar, kichkina qilib moslab beraverkan. Katta qo'y boqqanga moslagan, kattasiga ham moslab beraverar. Zakaz qilar. Bitta, ikkita, uchta. Demak, 6 ta qo'yga mo'ljallangan. Har birini oldida suv paqirlari qo'yilgan. Mo'ljallangan, zo'r. Suv paqirimizni ham masalan mana olib, o'rniga qo'ysa bo'laveradi. Ishlarni ham mana ochib beraveradi. Buni narxini nechta bildingiz? Aka, bunimizni narxi 3 million so'm. Vapshi zo'r. Qoyil. Yaxshi narx aytayaptilar. Zo'r narx aytayaptilar. Maytlarga ahamiyat berasiz. Hozirgi qo'yxonalarimiz endi oralarini mina qilib es qilib bukilyapti. Sababi qo'y ishqalanganda kesmasin sababi es qilib bukildi. Hoppa, mana bu tomoni ham mana ko'rganingizdek, bu tomoni ham tekis, u bu tomoni ham tekis. Bu tomoni ham tekis. Zo'r. Zo'r ishlanyapti. Xudo xolasa akamizni ishlari ham tekkiz ekan. Inshaalloh bexijolat zakaz bersalaring bo'laveradi. Aka, bu qo'yxonamiz 4 xonali qo'yxona. 4 xonali, addenni mo'ljallangan. Addenni mo'ljallangan. 3 metrga, uzuni 3 metr, eni 1.5 metr. 75 dan bo'linganki, bu to'g'ri konteyner materialimizdan bo'lgan. O'rtalariga narigiga aytmoqchi, bularni ham es qilib bukilgan. Kesmasin deb. Bularga misolda mana bu holatda balki qo'yilgan bo'lsa, mana ochiq holatda. Qo'y ishqalanganda kesadi. O'shaning uchun buna qilib es qilib bukildi, i qo'yga zarar bermasin. Bu tashqariga bo'lgani hisoblang, nariga silliq kesmaydi. Silliq kesmasin. Zo'r. Pollarini qatirib berasan, hozir qatirib beramiz aka. Oddiy mana mashitlariga ham aka, mashitlariga ham e'tibor berasiz. To'g'ri ugunni o'zini qo'yayotgan bo'lsa, bu ham zavodskiy ugunlikdan bo'lgan. To'rli ugunlikda o'zini qo'yayotgan bo'lsa, taxta 1 sm, 2 sm miyan. O'shaning uchun yoniga dabavka qilib qo'yganmiz. 4, 5, 6 sm taxta minadi. Ona qoyil, munqaringlar. Munqaringlar mana, yoniga yana dabavka qilganlar, taxtamiz ko'proq minsin degan maqsadda. Mana desak-a, qo'lingiz dard ko'rmasin iloji. Aka, bunimizni narxi 3 ga 1.5 ni narxi 3 million 200 ming so'm. Kelishtirib beramiz aka. Demak, o'rtalari bo'lingan hisobiga sal qimmatroq bo'lib qolgan. Endi aka, bunaqa narsa zakazga mana bu o'rtasida bo'lingan temirlarni ham chiqadigan qilib berasiz safar. Chiqadigan qilib beryapmiz aka. Gayka bo'lsa chiqadigan ham qilib beryapmiz. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana 2 kishi bemalol ko'tarib olsa bo'lar ekan, yengilligi mana. Yengilligi ham yengil, pishiqligi ham pishiq, ha? Shakvatjon aka. Xohlasa bexijolat, garantiyalarimiz bor. 10 yil. Qoyil. Hammamizning qoyilimiz dedi-ku. Bittadan lakni bangalatib qo'yamiz, chunki 10 yilga hali hech kim garantiya bermagan. Endi mana bu tomonimizga ko'zim tushdiki, mana ko'pchilik so'ragan o'sha tevasi yopiq, ikkita qo'ygan mo'ljallangan qo'yxonamiz. Aka, yana bir narsa, mana pol tomda yopilgani, tagi skilovator qo'yilmagan ekan. Qo'yib berasiz? Bu zakazimiz aslida tushdi, ayvonni tagiga qo'yamiz dedi. Allaqa setkadan tayidi ekan. Setka bor-ku. O'shunaqa setkada salqin joy dedi, bo'laveradi dedi. Yo, daraxt tagiga qo'yamiz dedi. Stiklovata qo'ymay qo'yavering dedi. Zakazlarga qarab pol stiklovata qo'yib beryapmiz. Demak, imkoniyatlar bor. Menga bunaqasi og'zidan chiqqanini narsa beraveradi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Qoyil, bu ham eshigi xuddi shunaqa yondan ochiladigan. O'rtada suv paqir. Suv paqir.
bir yarımga bir yarım 75'ten bo'lingan. Bunimizning narxi aka 2 million so'm. 2 million so'm tomni borligini hisob aka. Tanjoning hisob bo'lsin. Mana Shavkatjon akamizning yasagan qo'yg'onlarining hammasini polni ko'rsatib chiqdik. Endi orada xafa bo'lishlari mumkin-da, to'g'ri boqamiz, xush boqamiz, bizga ham chiqarmayapsiz-da, xafa bo'lishyapti. O'sha oxirida yasaganingiz ko'rsatib qo'yli endi. Mana bu tomondan qushga ham, tovuqqa ham yasab qo'ygan qo'yxonalar bor ekan. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Men adashib ketdim do'stlar, to'g'risi qo'yxona devordim, qo'yxona emas, tovuqxona, qushxona. Mana aka, bunimizni razmeri 90 ga 3 metr, bo'yi 1 metr. Nimaga mo'ljallangan bu? Bu tovuqqa mo'ljallangan. Tayis etgan, yung ham tushga to'radi. Oyog'i og'rib qolmaydimi? Yo'q, oyog'i og'rib qolmaydi. Tomi yopilgan. Yerga ham qo'yiladi. Mana bularimiz yerga qilingan, 2 ga bo'yi 1, eni 1. Nechta tovuqqa mo'ljallangan deysiz? Bular 15 tacha, 10 tacha tovuqqa. Nechta pul narxi? Buni narxi aka 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm. Bunichi? Buni narxi 700 ming so'm. Buni narxi 700 ming. Buni ham bir xil ekan-a? Bu bilan bir xil. Kera tovuqlar misolda bu tuxum qo'yadigan joylari, qo'ndoqlarigacha bor. Yemaydigan joyi yo'q, tuxum qo'yadigan joyi yo'q, qo'ndog'i yo'q, hammasi. Og'rib qoladi deyilayotgan akalarga misolda yerga qo'yilaveradi. Mo'ljallangan. Ko'chmas, ko'chadi, ko'chmasidan. Zo'r. Aka, ishlaringiz barakotini bersin deymiz. Alloh rozi bo'lsin. Nomerlaringizni qoldiramiz. Inshaalloh juda so'raganlar ko'p edi. Telefon qilib Farhod usta bilan ko'rdingiz desa, aka, kelishtirib arzon qilib bering. Mana akamizni inshaalloh chiqarishni boshladik. Ishlari yoqdi. Farhodjon dedi, siz chiqargan videolarda ham qo'yxonalarni ko'rib turaman men, o'sha uyda boqayotgan akalarimizdan har biridan ideyani o'g'irlab, eng universal qo'yxonalarda akalarimizga yasab beraman deyaptilar. Mendan so'ragan obunachilarimiz uchun mana usta akamizni zo'rlaridan biri bemalol murojaat qilib zakaz berishlari mumkin bo'ladi. Doimo sog' bo'linglar deymiz do'stlar. Qo'y boqayotganlarga qoralari doimo qo'yga to'la turishini tilab qolamiz. Aka, sizga ham katta rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr aka.